assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib lavashli o'rama tayyorlaymiz juda judayam oson va mazali tayyorlanadi hamda tez pishadi ertalab nonushtaga yoki tushlik uchun tayyorlashinglar mumkin birinchi bizga uch dona lavash xamiri kerak bo'ladi albatta buni olilani katta kichikligiga qarab kam ko'p qilishinglar mumkin xamirni teng ikkiga bo'lib oldim chunki bittasiga qilsak ham ko'p bo'lib ketadi katta bo'lib ichiga to'g'ralgan kolbasa solamiz pomidor solamiz ustidan qirg'ichdan chiqarilgan sir to'g'ralgan ukrop ikkita tomonini yopib yaxshilab o'rab chiqamiz mana birinchisi tayyor hammasini xuddi shunaqa qilib o'rab olamiz ichidagi masalliqlarni ko'p kam qilish o'zingizdan xohishingizga bog'liq masalan kalbasa o'rniga qaynatilgan tovuq go'shti solsanglar bo'ladi yoki dudlangan tovuq go'shtini ham solsanglar bo'ladi farqi yo'q hammasini bir xil qilib xuddi shunaqa qilib zich qilib o'rab olamiz mana menda 6 ta lavash o'ramasi tayyor bo'ldi endi bitta yoki ikkita tuxumni idishimizga chaqib ustiga tuz qora muruch sepamiz maydalangan qora muruch yaxshilab tuxumni aralashtirib olamiz bu orada gazga tovani qo'yib o'simlik yog'idan quyib qizdirishga qo'yib qo'yamiz tuxumli massamizni lavashlarimiz ustiga surib chiqamiz ikkita tomoniga ham suramiz orqalariga oldilariga xohlaganlar botirib pishirishligi ham mumkin tuxumga manga idishga sig'magani uchun ustiga surib oldim endi qizigandan keyin yog'imiz o'rtacha olovda ikkita tomonini ham yaxshilab qizartirib pishirib olamiz yonlari ham qolib ketishi kerak emas xamir bo'lib yonlarini ham pishirsanglar judayam chiroyli chiqadi ham issiqqina bo'lib chiqadi mana hammasini xuddi shunaqa qilib yonlar bilan qizartirib pishirib olamiz yog'ini silqitib tarelkamizga likopchamizga olib olamiz qolganlarini ham xuddi shunaqa qilib pishiramiz tovamizga qo'yib har tomonini tez tez ag'darib turamiz bir tomoni tez qizarib ketishi mumkin aylantirib turish kerak yonlari bilan mana lavashli o'ramalarimiz tayyor yoniga ko'katlar pomidor bodringlar da qo'yib dasturxonga tortishinglar mumkin ertalabki nonushtalarga obedlarga ham yaxshi ustiga ketchup mayonez yoki xantal sepib quyib dasturxonga tortsanlar da, bo'ladi bolajonlar ayniqsa mazza qilib yeyishadi yoqimli ishtaha tayyorlab ko'ringlar yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar